Endilikda obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida moliyalashtiriladigan tadbirlar 2023-yildan boshlab jamoatchilik fikri asosida ochiq byudjet portalida ovoz berish yo'li bilan aniqlanadi. Bunda har bir mahallada 8 milliard so'mdan oshmagan loyihalar paketi shakllantiriladi. Dasturlar doirasida jamoatchilik fikri asosida tadbirlarni shakllantirish va ular uchun ovoz berish jarayoni har yili noyabr-dekabr oylarida o'tkaziladi. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yangi tasdiqlangan qarorlariga asosan Yani endilikda obod qishloq ve obod mahalla dasturi doirasida ham mablag'lar tashabbusli budjet yani ochiq budjet axborot portali orqali yo'naltirilishi belgilab qo'yildi. Bunga asosan har yili endilikda tashabbuskor fuqarolarimiz tashabbusli budjet mening yo'lim loyihalaridan farqli ravishda ham aynan obod qishloq ve obod mahalla dasturi doirasida o'zlarini qiynab kelayotgan takliflarini bildirgan holatda ovozlar berishlari mumkin. Buni mexanizmini qisqacha qilib ochiqlab ketadigan bo'lsak Tashabbusli budjet jarayonlarida va mening yo'lim loyihalarida taklifni fuqarolar tomonidan kiritilgan bo'lsa, obod qishloq jarayonlarida esa bu aynan mahalla raislari, har bitta tumanda o'sha mahalla raislari 8 milliard so'mdan kam bo'lmagan, ya'ni maksimal 8 milliard so'mlik barcha loyihalar paketini shakllantiradi. Masalan, bitta loyihalar paketining ichida 8-10 nafar o'zida ijtimoiy muammolarni o'zida aks etgan loyihalar shakllanadi. Masalan, 700 million so'mga ichimlik suvi, 800 million so'mga ichki yo'llarni asfaltlash, 900 million so'mga esa masalan, gaz yoki boshqa tarmoq muammolarini hal etilishi bo'yicha 10 ga yaqin takliflarni kiritgan holatda bitta loyihalar paketida shakllantiriladi va mazkur loyihaga kiritilgan takliflar keng jamoatchilikni masalan mahalla fuqarolar raisi tomonidan kiritiladigan bo'lsa, avvalambor fuqarolarimizni fikrlarini va qolaversa o'sha tumandagi xotin-qizlar bo'limi tomonidan fikrlar, hokim yordamchilari va shu jamoatchilikka befarq bo'lmagan mahallalarni keng aholini takliflarini inobatga olgan holatda raislar tomonidan kiritiladi. Eng farqli tarafi ham shu. Va aynan kiritilgan takliflar avvallari tuman kesimida raqobatda bo'lgan bo'lsa, endi raqobat mahalla fuqarolar yig'ini o'rtasida bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, ya'ni ishlash tizimi va fuqarolarimizning muammolarini o'rganish tizimi shahar, tuman va endilikda mahalla fuqarolar yig'ini tizimida ham sinchkovlik bilan o'rganilib, bartaraf etish choralari ko'rilmoqda.